kişini ayıplı buluşuge, ayıpdar buluşuge, hatakar sanalışuge, quyidagi narsalardan bittasi bo'lsa ham kifoya qiladi. Ular nima? O'zida sodir bo'lganda o'ziga ko'rinmaydigan bir ayb boshqalarda uning ko'ziga ko'rinish. Masalan, siz baqirasiz. Birov baqirsa, baqirma deysiz. O'zidan baqirasiz. Birovni baqirgani sizga yoqmaydi, lekin siz baqiraverasiz. O'zingizdagi ayb, o'sha siz birovga qilayotgan muomalani birov sizga qilsa ko'tara olmaysiz. Lekin birov sizga qilsa ayb bo'lib ko'rinadi, ammo o'zingizdan shu narsa sodir bo'layotgani siz o'ziga ayb hisoblanmaydi. Svetoforda turibsiz. Qizilda turibsiz. Sariq yondi, yashil yondi. Biroz chalib qoldi miyangiz, biroz cho'zilib qoldi. Sariq yongan paytda o'zi skorusini urib yurish kerak edi. Siz yashil yonishini, yashil ham yam yashil bo'lishini kutdingiz. Bir soniya o'tdi masalan. 2 soniya o'tdi. Orqangizdagi signal chaqiradi. Bo'l tezroq deb. Siz ke halinga qaqashasan. Bir soniyadan keyin borasan da u bu deb so'kinib ketasiz keyin. Ochiqiz bilan bo'lsangiz gazni undan keyin. Orqadagi sizga signal bergani uchun, ovoz bergani uchun. Keyin bir kun siz shashib ketayotgan bo'lasiz biriga. Oldingizda svetoforda to'xtab turibdi bir odam. Haligi xayol surib qoladi. Sariqda yurmadi. Siz signal chaqirishni boshladingiz keyin haligi. Izma deysiz haligiga qarab. Anqov deysiz haligi. To'g'rimi? Bir kun oldin o'sha ayb o'zi qilgan paytingizda sizni so'kkanini siz so'kkan edingiz. Shoshtirganini siz yomonlagan edingiz. Endi o'zingizga bilmaydi. Yo'lda ketyapsiz. Taksisiz. Yo'lda odamni ko'rib qoldingiz, har doim. Birdan burasiz. Parvotga ham qaramasdan. Yoki parvotni yaqasiz u burasiz. Chiroqni yaqasiz u burasiz. Bursangiz, orqangizdagi signal chaqsa, deb unga keyin achiq qilasiz. Baqirma deysiz. O'ynayapmanmi men deysiz. Keyin to'xtaysiz. Hali odam chiqsa chiqmasa ketdi. Keyin bir kun siz kelasiz, bitta odam o'ngdan chapga yoki chapdan o'nga birdan ovoradi. Chiroqni yoqadi-yu. Burib tashlaydi uni. Shunaqanga axtarasizki. Ko'rdingizmi? Undagi ayb ko'rinadi sizga. O'sha ayb siz o'ziga ko'rinmaydi. Mana shu holat kimda topilsa, o'sha odamga shu sifati ayb sifatida kifoya qiladi. Meni nima aybim bor desa, o'ziga bitta qarasin oynaga. Shunday topadi o'zini. Ertalab birov uyg'otsa, g'ashis keladi. Uyg'otma deb achqis keladi. Namozga uyg'otsa ham, o'qishga uyg'otsa ham. Lekin sherigingizni uyg'otsangiz, g'ash kelsa, siz achqis keladi. Siz ham g'ash kelgan bo'ladi kecha o'zi uyg'otgan paytda. Bu kuzatinglarda. Vallohu alam 90% hayotimiz shunaqa bo'ladi. Inson o'zidagi aybni ko'rmaydi. Chunki oshiq ma'shuqni aybini ko'rmaydi. Inson o'ziga oshiq bo'ladi. O'zini yaxshi ko'radi. Biroq birovni sevib qolsa, aybini ko'rmaydi. Men shunga uylanaman deb turib oladi. Uni mana qaybi bor. Bunaqa aybi bor desa, yo'q, shunga uylanaman deydi. Aybini ko'rmaydi. Yo sizlar bilmaysizlar, men bilaman, u unaqa emas. O'shunga uylanaman deydi. Yoki birovga ko'ngil qo'ygan qiz ham, albatta shunga tegaman, tegmasam uylanmaman deydi. Uni palon-palon qiliqlari bor. Yomon desiz, unamaydi, ko'rmaydi o'sha ayblar. Oshiq mashquni aybini ko'rmaydi. Xuddi shunaqangi inson o'ziga o'zi oshiq bo'lgani uchun o'zini aybi ko'rinmaydi. Shuncha murabbiyga murojaat qilib, ta'sir mani bir tarbiya qiling deb topshirish kerak bo'ladi o'zi. Yo'ki o'zini o'zi tahlil qilish kerak xolis. O'zingizni o'zingizga dushman qo'yishingiz kerak, soqchi qo'yishingiz kerak. Keyin o'zingizni isloq qila olasiz. Ammo o'zingizga qarab aynan o'zimdan deydigan bo'lsangiz, to'g'rilanmaysiz. Tushundingizmi?